Jamiyatimizda xotin-qizlar faolligi sezilarli darajada oshib bormoqda. Oilaning asosi sanalgan ayollarning bandligini ta'minlash ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotning ustuvor yo'nalishlaridan biri, xalq turmush darajasi va sifatini yuksaltirishning muhim shartlaridandir. Shu maqsadda Olmaliq shahri hokimi hamda metallurgiya va mashinasozlik xodimlari kasaba uyushmasi respublika kengashi raisi Ahmadjon Haqqulov boshchiligida shahrimizdagi tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash va kreditlar ajratish masalalari bo'yicha uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda tadbirkor ayollar o'zlarining amaliy ishlari va kelgusidagi rejalari aks etgan lavhalari bilan ishtirok etishdi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati Raisi, O'zbekiston Respublikasi Kasaba Uyushmalari Federatsiyasi Raisi va Toshkent viloyati hokimi tomonidan tasdiqlangan Toshkent viloyati Olmaliq shahrida xotin-qizlarning muammolarini o'rganish va hal etish, ularni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan manzilli chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqilgan edi. Dasturda tadbirkorlik sohasida faoliyat yuritish istagida bo'lgan 10 dan ziyod xotin-qizlarga kreditlar ajratilishida amaliy yordam ko'rsatish ishlari belgilangan. Uchrashuv avvalida Ahmadjon Haqqulov har bir tadbirkor ayol bilan alohida muloqotga kirishdi va ularning maqsadlari, biznes rejalari va ochadigan yangi ish o'rinlari bilan yaqindan tanishdi. O'z o'rnida tadbirkor xotin-qizlar ham olib borayotgan tadbirkorlik faoliyati, kelgusi rejalari, shakllantirayotgan yangi ish o'rinlari xususida ma'lumot berib o'tishdi. Tadbirkor ayollar o'z yo'nalishida amalga oshirish yotgan faoliyatlarini jonli ko'rgazma va maketlar orqali namoyish ettilar. Taklif va mulohazalarning barchasi inobatga olinib, kelgusida ushbu tadbirkor xotin-qizlarga aniq va manzilli moddiy ko'mak berish chora-tadbirlari belgilanadigan bo'ldi.